siz fakt 24 to'rt dasturini tomosha qilmoqdasiz o'quv jarayoniga ilg'or xalqaro tajribani tadbiq etish orqali ta'lim sifatini oshirish bugun sohaning barcha bo'g'inlarida ayni vazifa ustuvor maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi delegatsiyasi londonda butunjahon forumi doirasida buyuk britaniyaning yetakchi oliy o'quv yurtlaridan biri portsmut universiteti bilan anglashuv memorandumini imzolashi ham bu boradagi yana bir muhim qadam bo'ldi

vazir hilola umarova va portsmunt universiteti prorektori bobbi mexa imzo chekkan ushbu hujjatga muvofiq yetakchi o'quv muassasasining filologiya fakulteti bitiruvchilari respublikamiz umumiy o'rta ta'lim maktablarida mahalliy chet tili o'qituvchilari bilan juftlikda dars beradilar shuningdek lider maktab direktorlari uchun portsmund universiteti tomonidan buyuk britaniyada ikki haftalik malaka oshirish kurslarini tashkil etish ko'zda tutilgan muloqot doirasida universitetning kasbiy rivojlanish va amaliy ta'lim yo'nalishi rahbari doktor stiven korbetni vazirlikda xorijiy tillar islohotlari yo'nalishida maslahatchi etib tayinlash yuzasidan ham kelishuvga erishildi shuningdek o'zbekistonning buyuk britaniyadagi elchixonasi hamkorligida respublikamizning maktabgacha va maktab ta'lim muassasalarida faoliyat olib borishi ko'zda tutilgan